bo'lim nima tushuntirmoqchi? Ustozning o'ziga xos hayot yo'li bor. Bu nomga sazovor bo'lguncha sabr-bardosh, tinimsiz izlanish, o'qib o'rganish talab etiladi. Shogirdning muvaffaqiyati ustozning mavqeini belgilaydi. Uning ko'rsatgan yo'l-yo'riqlari, tarbiya maktabi shogirdlar hayot yo'lini quyosh misoli yoritib turadi. Bugun sizga hikoya qilmoqchi bo'lgan ko'rsatuvimiz qahramoni ana shunday ustozlardan biri, texnika fanlari doktori, professor, Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti, Milliy tadqiqot universiteti, Buxoro tabiiy resurslarni boshqarish instituti rektori Shavkat Jahonovich Ibomovdir. Fidoyi olim 1982-1987 yillarda Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalashtirish muhandislari institutini muhandis-mexanik mutaxassisligi bo'yicha imtiyozli diplom bilan tugatib, mehnat faoliyatini Moskva qishloq xo'jaligi ishlab chiqarish institutida stajyor o'qituvchilikdan boshlaydi. Uzoq yillik ilmiy izlanishlari natijasida 2017 yil fan doktorligi dissertatsiyasini muvaffaqiyatli himoya qiladi. Olim ixtisosligi bo'yicha qishloq xo'jaligi chiqindilaridan biogaz va o'g'it olish jarayonining texnologik asoslari, qayta tiklanadigan energiya turlari asosidagi energiya qurilmalari va qishloq xo'jaligi hamda meliorasiya mashinalari qishloq xo'jaligi va meliorasiya ishlarini mexanizatsiyalash kabi mavzularni qamrab olgan. Bizning institutimizda mehnat qahramoni ishga olganmiz. Faqat maslahat sifatida suvchilarimiz bor, yoshi katta, yoshi ulug' suvchilarimiz bor. Ular nafaqada, ular bizning institutga bir muammo bo'ldi, yechimga birgalikda yechim axtaramiz. Muhammadjon aka, paxtakor, necha yillik paxtakor, madaniyat kolxozimiz raislari bo'lgan. Men u kishini taklif qilganda ba'zi bir odamlar tushunmadi oldiniga. Shu kishi qahramonlik uchun taklif qilinadi degan. Yo'q, biz yerda gaplashadigan bo'ldik. Savol berdim qahramonga. Nega yer shur yuvamiz? Juda katta miqdorda suvimiz ketib qoladi-da yerda, bir gektariga. Biz suvni yuvamiz, pastga ketadi. Xo'sh, suv yuvganda qayerga ketadi? Zax tortadigan arg'larimizga zaxkash deymiz-ku, ko'pchilik endi haligida shunaqa deyilgan zbroska ketadi. Bu Amudaryoga tushadimi, Orolga boradimi? Katta kollektor oqar Orolga yuboriladi, shu suv. Ana endi shu shursuv haqiqatan ham ketadimi? Nima uchun 3 oy 4 oydan keyin lop yetib yana yurimizni ustini shur xok bosib boshlaydi Buxoroda? Degan savolni qo'ydik-da, tajriba uchastkamizda 10 sotiq yerimizni atrofini 1,5 metr chuqurlikda kichik arg'i olib salafan ko'mib chiqdik. Tashqaridan namlik kelmasin. O'sha tajriba yerimizga yerda shu tabiiy sharoitda og'dardik. Pulik qilan og'dardik. Yerni sho'rini yuvdik. Bugun institut tajriba xo'jaligida talaba yoshlar, magistrlar, tadqiqotchilar dastlab yerni, tuproq tarkibini ilmiy jihatdan o'rganishadi. Suvni sho'rligini tekshirib ko'rishadi. Ustozlari ko'magida esa olib borilgan har bir tadqiqot natijalari doktorantlar o'rtasida keng muhokama qilinadi. Mana chang bo'ladi, tuzon bo'ladi. Juda hali qilamiz. O'tgan yil o'sha sho'rlanishni aniqlash uchun ko'p kishi bizga aytardi, yomg'ir bilan tuz keladi, shamol bilan keladi deb. Biz yomg'irda o'tgan yil hisoblagan Buxoroda 7 marta yomg'ir yog'di. Har birini olib o'lchab ko'rdik. Ishonsangiz, agar Amudaryoning suvidan 41 barobar kam tuz yomg'irdan keladigan tuz. Men qarshiman yomg'irdan tuz keladi deyish. U tuz kerak yerga. U tuz kerak xalqimizga kerak u tuz. Ikkinchisi, hozir Xitoylik olimlar bilan ishlab boshladik. Ular mana keyingi haftada o'sha
Ava havanı anıqlaydıgan bu konteynerimizi bizi Texnoparkda tomda joylaştıradıgan bo'ldik. Şu şamol mana garim sel issiq paytida keyin changli shamollarini o'sha Afrikadan Irondan bizga kelib kirib kelishini yo'liyu bizdan qaysi davlatga o'tib ketishini birgalikda qilmoqchimiz. Bu juda katta loyiha, bu xalqaro loyiha bo'ladi. Biz bunu boshladik. Bosh universitetimizni katta katta professorlarimiz boshida turib bunu biz bunu qilamiz. Uni qilmay ilojimiz yo'q. Keyingi 3 yil 3 yilda bizda o'quv markazimiz, o'quv poligonimiz institutimizdan 25 kilometr bo'lgan Kogon tumanida joylashgan. Hoca yakshanba degan fuqarolar yig'inda u yerda yer yomon emas, yaxshi yer. Lekin sho'rlarni juda kuchli. Juda suv chiqishi qiyin. Bu yerni bizga ajratilgani ham shu tabiiy holda institutimiz olimlarimiz bu yerda tajribalar o'tkazishi. Qani shu shurxok yerda suv kam chiqadigan yerda qanaqa o'zgarishlar bo'ladi deyilgan maqsadda prezidentimizni menimcha yuraklardan o'tgan bo'lsa kerak, shuni ustida ishlayapmiz. Oxirgi mana shu yil o'tgan yili boshlangan tajribalarimizda biz suv tejash bo'yicha juda katta tajribalarni boshladik. Oldingi yil institutimizning territoriyasida hududida tajriba uchastkamiz bor. Kichikroq tajriba uchastkasida biz paxtani suvga chidamliligi, paxtani qancha suv kerakligi, tomchilatish qanaqa foyda beradi, yomg'irlatish qanaqa foyda beradi. Shularning ustida juda qattiq tajribalar o'tkazdik. Shunaqa kunimiz keldiki, biz shu dalamizda o'zi institutimizning ichida bo'lsa ham ko'chma kravat qo'yib dalaga yotishimizga to'g'ri keldi. Sababi shu paxta mana agar nafas olmasak, yerdan nafas olmasak, uni biz sho'rlanishini, qanaqa sho'rdi harakatini biz bilmadik. Ustoz ilmiy pedagogik faoliyati davomida ikkita Koreya va Belarus respublikasining xalqaro grantini qo'lga kiritgan. 14 ta davlat ilmiy amaliy granti rahbari hamda 8 ta davlat ilmiy amaliy granti javobgar bajaruvchisi, ikkitasida esa katta ilmiy xodim lavozimlarida faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Yerni o'sha qatlamini yumshatish uchun quvurlardan gumus beradigan bo'ldik. Yana bir savol tug'ildi. Xo'sh, yerni sho'rini yuvsak, suvi ketadigan bo'lsa, ha uni sho'r bilan yana nimadir ketish kerak-ku. Ikkinchi masala paydo bo'ldi. Biz birinchi yuvganimizda sho'rni 4-dan 7 baravarga sho'rni kamaytirdik. Chunki Amadaryodan olib kelgan suvimizni sho'rligi aniq, yerimizni sho'rligini bilish uchun aniq ma'lumot olish uchun quvurlarni yotqizdikda sho'rni suv yerni sho'rini yuvib ko'rdik. Yerni sho'rini yuvgan paytimiz 4-7 baravarga sho'rini kamaytirdik. O'sha ikkinchi masala turdi. Yana nimasi kamaydi degan. Biz aniqlasak 4-2 baravarga gumus kamaytiramiz. Ikkinchi marta yuvishga to'g'ri keldi. Qahramonimiz aytadilar, ba'zi bir yerlar 2 marta yuviladi, sho'ri yuqoriroq bo'lgani uchun deganlar uchun 2 marta yuvdik. Ikkinchi marta yuvdik. Ikkinchi yuvganimizda 6-7, 7 baravar. Ya sho'r kamaydi. Gumus 9 baravarga kamaydi. Biz ixtiyoriy ravishda o'zimiz istamas yerni juda qattiq arg'latib qo'yapmiz. Bu yerimizdagi hosil beradigan qatlamdagi gumusni yuvib yoryapganmiz. Xalqaro shartnoma asosida tashkil qilingan O'zbekiston-Koreya hamkorligida organik chiqindilarga va shahar oqava suvlariga ishlov berish texnologiyasi hamda jihozlarini ishlab chiqarish zavodi hozirda faoliyat yuritib kelmoqda. Olim urug'chilikda ham ilmiy izlanishlar olib borilayotganiga alohida e'tibor qaratadi.
oziq ovqat xavfsizligini ta'minlash uchun o'zimizning mahalliy kasallikka chidamli serhosil navlar yaratish ustida doktorantlar tomonidan ilmiy izlanishlar qilinayotganini alohida ta'kid etadi va faxrlanadi bundan. Endi bu yerda eng katta imkoniyati bor bu doktorantlarni ajratgim yo'q. Nima uchun ajratgim yo'q? Hammasining ishi shu kunni dolzarb ishi. Biz boshlagan paytimizda ko'p doktorlarning ishini qaytardik. Ilmiy kengashimizga qo'ydik. Agar ishlab chiqarishga qo'limiz bilan ushlaydigan, xalqqa ko'rsatadigan ishimiz bo'lmasa, u ishlarni to'xtatishga harakat qildik. Qarang, shu kun bo'lgan voqeamizda bizda urug'chilikda juda orqaga qolib ketdik. Ya'ni Yevropadan olib kelish modasiga kirishib ketib qoldik. Oddiy bugungi Makka ertalab ko'shi aligida birinchi kurs talabamiz aytayapti. Domla, makkalarimiz nima uchun oldingiday o'smayapti? Ular ko'p bo'lgan emas. Endi 25 ga kirgan bola ekan, bugun savol-javob qildik. Keyin shu yerda doktorantimiz javob beradi. Makka mana shug'ullanadi ekan. Biz o'zimizni navli qilyapmiz dedi. O'zimizni joylari nav beryapmiz. Buxoroda makkani ekishsa, makka o'sha 10-15 santimetr bergandan ichiga qurt tushadi. Bir oy ichida hammasi payxon bo'lib qolyapti. Bu chet eldan keltirgan urug'lar. Men yomon demayman. Raqobat bosh, biz o'zimizni urug'imizni yetkazishimiz kerak. Yoki oddiy pomidor. Yozda pomidor bo'lmay qolyapti yerimizda. Gollandiyadan olib keldik, boshqa davlatdan urug' olib keldik, lekin o'zimizni urug'da esdan chiqaryapmiz. Yaqindagina bir viloyatimizning oqsoqoli Samoyildan Qosimovich bir topshiriq aytdilar, birgalikda o'tirdikda bir to'g'ri professor bu polisichilik deb o'zimizda Buxoro polisichiligini ko'taraylik. Nimagadir xalqimiz norozi bo'lyapti mana shu urug'lardan. Mana bu yerda bizda 6 ta doktorantimiz imini urug'lar bilan shug'ullanadi. Bularni ishlari ko'zga ko'rinarli. Bu o'zini hosilini beradi. Mana Ikrom Tursunov degan yigitimiz yaqindagina haligi Vengriyaga borib keldik. Vengriyadan rahbar bitta rahbar, Vengriyadan bitta rahbari men bo'laman. Ikki tomonlama pejdi olish kerak. Qarang, oddiy kunga boqardi, sug'orish rejimini qildik. Sug'orishda biz Kungaboqarga ko'pincha endi Buxoroda suv tanqisroq bo'ladi. Yer ostidan suv beriladigandan oqim suvni beryapmiz. Shu yigitning aytishi bo'yicha yer ostidan beradigan suvimiz sovuq, salqin. O'sha haroratga makkaligini haligi kungaboqarimizni hosili kam bo'ladi ekan. Haligi kallasi kichikroq bo'ladi ekan. Qarang, mana bu shu kunni talab. Fermer aytayaptiki, o'sha hozir tajriba qiladigan bo'lganda bo'lyapti tajribamiz, ko'p borib keldik. Buni endi olam shumunlik shundaki, o'zimizni urug'da, o'zimizni yerimizni, o'zimiz suvimizni bilishimiz kerak. Ikkinchi, mana qiz bolamiz yaqinda o'sha mosh bizaga kam suvda bo'ladigan va sho'rxok yerda qiladigan ilmiy ishimiz. Bu ham hozirgi kunda Buxoromizni sharoitdan kelib chiqib moshni yetkazish va yerga ekish tajribalarini o'tkazyapti. Bu ishda menimcha shu kunni dolzarb muammolar deb hisoblayman. Institut yosh olimlari doktorantlarning tadqiqot natijalariga ko'ra bugun baribir tabiiylikka qaytish vaqti keldi. Ekin maydonlariga har xil kimyoviy o'g'itlarni beravermasdan tabiiy usullardan keng foydalanish kerak. Bu borada fermerlarga tavsiya, ko'nikma berishda ular bilan hamkorlikda ishlash ham zamon talabidir. Doktorantlarimiz talabga qaraydi. Davlatimiz qo'ygan, o'sha prezidentimiz qo'ygan topshiriqni bajarish uchun yoppasiga bel bog'ladi. Endi ularga ko'rsatib o'tish shart emas bu ishni qilasan degan. Shu davlat talabidan, xalq talabidan kelib chiqyapti. Eng men o'ylayman
yerimizde yana bir marta ben yerge müracaat kılaman. Firmerlerimiz köbünce çınar çınmaz yerden faydalanışka hareket kılı yaptı. Cüde katta muhtarda fosfor işleti yapıyoruz. Cüde katta muhtarda azot işleti yapıyoruz. İki kıl, üç kıl, mayli, on kıl elementini hem yer yer bulmaydı. Yana bir marta, yana bir marta kurtarışımız gerek. Ben doğayım, organik dehkonçilik, yani tabiylikke kaytışımız gerek. Bilasın mı kanca miktar çıkadı? Bir yılda Özbekistan'da, eğer ben bir 2009 yılda bir makalanı verdim, haliye Avrupa jurnallarda haliye basılıp çıktı. Şurada biz bu, Özbekistan'da yığılgan bir yıllık organik çıkandı. Bizde energetikamız 70% tamirla bilir. Uşa organik çıkandı. Kayta işlesek. Kanak kılıp kayta işles. Köbünce bana biz Xitoy'da olimlarımla köprak tortuşamız, Germaniya'nın olimlarımla juda kattık işleyip biz hazır. Domla ixtirosi hisoblangan loyiha qishloq aholi punktlarida organik chiqindilardan yuqori sifatli o'g'it va biogaz olish qurilmasi Toshkentdagi Turin Politexnika universitetida taqdimot qilingan. Bevosita olim tashabbusi bilan 2015 yil Buxoro viloyatining Qorovulbozor tumanida biogaz zavodi ishga tushirilgan. Biz ko'p yerlarda mana organik chiqindilarni kısa müddette, 12 günde molxona çıkındısını, 18-20 günde tavukxona çıkındısını tayyor gumusga aylantiradigan texnologiyamız var. Bu texnologiyalarni mana özümüzde joriy qilganmiz. O yerdan olib kelib gumusni şu ildiz astıdan berib ko'rdik paxtaga. Paxtamız o'rtacha 2 sentr hosil berdi. Demak, sho'rga tekkanimiz yok. Nima uchun tekmadik? Üşerde bir delenkamız gibiza şurunu hem yudik de uşa abuşni aligimden birdik şurga şurunu yuvup tozaladik şuru ketsin dedik. Ama bilasiz mi? Paxta tolasiga ta'siri bor. Şurumuz kamaysa paxtamız tolasi ham vaqtligi ham uzunligi ham o'zgarishi bor. Hozir mana hozir bugungi kunda juda katta tajribalarimiz ketyapti. Şurunu paxtaning tolasiga ta'sirini o'rganyapmiz. Balki tabii halde Buxoro'nun şu 6, Buxoro 10 navlari, 8 navlari belki şu üçün, şu yerimiz bo'lgani üçün etalonda turgandi, dünya etalonda. Belki şu üçündür. Bunda seleksiyonerlarimiz juda katta tajribalar o'tkazishimiz kerak. Mana bu yıl 2023 yıl hosil yilida biz uchqozimizda xuddi shu tajribani 1 gektar yerga boshladik. Üşerde 4'te delenke oganımız, bittası da abuşni, hazır ki, şu dekollarımız kıladigan usulda, orası da bitta çel oganımız, şu farkımasık üçün yerimiz. İkincisi de gidrogelini ektik. Gidrogel, haliki namlikde özde saklaydıgan, şunaka gidrogel degen modda bu, şu bulan ektik, ildizge nam saklasın çıkadigan payda. Üçüncü yerimizge, paxtanı suğarmastan, suğarmagan yer. Üşürgen paxta ektik. Şuru yuvulmagan yerge. Üçüncüsü, suvumuz yuvulgan ve pastadan su verip suğaradigan. Teknologiya köp pastadan bergenle bundan anca yılla verilgen. Lekin fakat su verilgen. Biz gumus taklif etiyapmiz. Yerini, tarkibidagi gamoglobinni, insonni, organizmdagi gamoglobinni, yer trigu, yerge gamoglobinni qaytarib berishimiz kerak. Ustoz ilmiy pedagogik faoliyati davomida 200 dan ziyod ilmiy uslubiy ishlar yaratgan. Ayni paytda 5 ta o'quv qo'llanma, 3 ta darslik, 25 ta o'quv uslubiy majmua, 200 dan ziyod ilmiy maqola, 18 ta guvohnoma va patentlar hamda 18 ta uslubiy ko'rsatmalar muallifidir. Ustoz Shavkat Jahonovich haqida gap ketganda eng avvalo Shavkat Jahonovichni oddiy, samimiy va jonkuyar fidoi rahbar sifatida bilamiz. Jamoa mana shu institutimiz jamoasi mana shunaqa inson sifatida qabul qilgan bu kishini ustozni. Shu bilan birga mana shu doimiy ravishda har doim ham
yangilikka, innovatsion g'oyalarga qiziquvchan, intiluvchan va shu ilmiy jihatdan juda ham bir zabardast olim deb bilamiz. Shaxsan o'zim shunaqa xulosaga egaman, shunaqa bilaman. I shu bilan birga shogirdlar bilan ham har doim shu mulohazalarda ham, fikrlarda ham shu o'tirib gaplashganlarda ham har doim shu shogirdlarni shu jonkuyarlikda shu vatanni, xalqiga bir yangi g'oyalar, yangi ilm fanlar, yangi innovatsiyalarni joriy qilib, tatbiq qilib, yangiliklarni shu ilm fanimizga, ishlab chiqarishimizga joriy qilish bo'yicha har doim mana shu xayollari, fikrlari shu unda deb bilaman. Undan tashqari mana shu jamoada institutimizni rahbari sifatida yosh oddiy talabadan tortib to bir katta bir rahbargacha bo'lgan insonlarni ham bir xil qabul qilib, oddiylik bilan, samimiylik bilan uni doimiy o'sha muammolarini, fikrlarini eshitib, o'zlarini to'g'ri xulosalarini va to'g'ri fikrlarini berib boradilar va shuning orqasidan jamoa ham u kishini mana shunaqa fikrlarini va mana shu berayotgan maqsadlarni to'g'ri qabul qilib, to'g'ri xulosaga masalan kirib bir muammo bilan kirganda ham to'g'ri xulosa bilan to'g'ri masalani yechim bilan chiqadi. Shavkat Jahonovich 2020-yildan texnika fanlari bo'yicha ilmiy texnik kengash raisi o'rinbosari, irrigatsiya va meliorasiya ilmiy amaliy agrar iqtisodiy sohaga ixtisoslashgan oliy attestatsiya komissiyasi tasarrufidagi jurnal tahririyat kengashi hamda Germaniya ilmiy ommabop jurnallari tahririyati a'zosi hisoblanadi. Shuningdek, Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Milliy tadqiqot universiteti ilmiy texnik kengash a'zosi hamda qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash yo'nalishi ilmiy muvofiqlashtiruvchisi hamdir. Har bitta ilmiy ishni ishlab chiqarishga qo'yib, ishlab chiqarishdan dalolatnoma olamiz. Ilmni men o'ylayman, katta ilm qilish uchun juda katta tajriba kerak. Hozirgi yoshlarimiz bir haligida biz anchagina bir narsalarni yo'qotib qo'ydik. Hozirgi oxirgi bir 5-6 yilda bu juda jadallashdi. Men buni qo'rqmasdan aytib bilaman. 2 yil oldin shu tabiiy resurslar institutida 3ta doktorant himoya qilgan. O'tgan yili biz buni 8tagacha chiqardik oldingi yil. Mana keyingi yilimizda buni biz 22-yilda oxirida 14ta edi. Bu yil xudo xolasi 23-yilda 34ta bo'lamiz himoya qiladi. Bularni har birini o'zini ishlab chiqarishda ishi bor. O'quv xo'jaligimizda tajriba uchastkasi bor. Biz shunaqa shart qo'ydikki, sotilmas ilm qilmasligimiz kerak. Zamon ko'tarmay qoldi. Shu paytga qadar ustoz ilmiy rahbarligida qishloq xo'jaligi va meliorasiya mashinalari hamda qishloq xo'jaligi chiqindilaridan biogaz va o'g'it olish jarayoni yo'nalishlari bo'yicha 12 nafar magistrlik dissertatsiyasi, 8 nafar texnika fanlari bo'yicha falsafa doktorligi hamda 5 nafar fan doktorlari dissertatsiyalari muvaffaqiyatli himoya qilingan. Men mana shu institutning ilmiy bo'limida faoliyat yuritaman. Bizning institutda aynan ilmiy faoliyat uchun juda ham katta imkoniyatlar yoshlarimizga yaratilgan. O'zim aynan doktorantlar bilan shug'ullanganim uchun doktorantlarga yaratib berilayotgan imkoniyatlar juda ham cheksiz. Institutimiz ish faoliyatini, ya'ni faoliyatini boshlaganiga hech qancha muddat bo'lmasdan 74ta doktorant mavjud bizda. Tayanch doktorantlar va doktorantlar mavjud. Bu institutimiz rektori Shavkat Jahonovichning tashabbuslari, yoshlarimizga bergan motivatsiyalari va institutda aynan ilmning qadrlanishi bilan bog'liq bo'lib juda ham katta imkoniyatlar yaratib berilgan doktorantlarimiz uchun
Shavkat Imomov tashabbusi bilan hozirgi kunda qishloq xo'jaligini raqamli boshqarish va rivojlantirish, suv va yer resurslaridan oqilona foydalanish hamda boshqarish, masofadan zondlash, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish, biotexnologiya, mexanika, muqobil energetika sohalari bo'yicha dunyoning yetakchi ta'lim muassasalari va ilmiy markazlaridan bo'lgan Malayziyaning Insi Xalqaro Universiteti, Vengriyaning Abuda, Sziget va Vengriya qishloq xo'jaligi va tabiiy fanlar universiteti, Turkiyaning Yaqin Sharq Texnika Universiteti, Xitoyning Shanghai Texnologiya Universiteti, Amerika Qo'shma Shtatlarining Wyoming, Iowa Universitetlari, Germaniyaning Gumpelt Universitetlari kabi 20dan ortiq xorij ta'lim muassasalari bilan o'zaro ilmiy, amaliy, xalqaro hamkorlik ishlari amalga oshirib kelinmoqda. Bizni hozirgi mana shu 74 ta doktorantimiz, men o'ylayman, o'z vaqtida himoya qiladi. O'z vaqtida himoya qiladi. Bu yerni institutimizni deyarli yarmi bolasi. Yangi keladigan qo'shilyapti har yil. Sonimiz ko'payapti. Bizda o'zi qisqa davr bo'lgan bilan bizda 40%dan ortiq salohiyatimiz bor. Biz keyingi yilga buni 60ga yetkazmoqchimiz. Yaqin 2 yil, 3 yil ichida biz 70% so'z berdik biz. Bosh universitetimiz rektori juda qattiq topshiriq qo'ydilar hozir. Deyarli har bitta yozadigan maqolamiz dunyo reytingida agar turmasa, u maqolani yozishdan hojati yo'q. Birinchi kurslarga ertalab siz soat 7da o'zlari qiziqadigan ballar kelib 101-chi xonamizda biz bilan uchrashuv bo'ldi rektor bilan. O'zlarining fikrlarini shunda juda katta topshiriq berdi. Yarim betga kimdan fikr bor? Noto'g'ri bo'lar, to'g'ri bo'lar. Men doim olimlarimizga aytaman, 15 professor 15 gradusni ko'radi. Student 360 gradus ko'radi. Chunki biz bilamiz, u yoqqa borsak noto'g'ri qilyapmiz, bu yoqqa borsak noto'g'ri. Student uni noto'g'ri bo'lishdan qo'rqmaydi. Shuning uchun ularning fikrini yig'ib bir yerga jamlaydigan yetuk olimlarimiz kerak. Olim innovatsion g'oyalar, texnologiyalar va loyihalar respublika ko'rgazmasida institut jamoasi bilan doimiy ishtirok etib, 20dan ortiq yangi g'oya hamda texnologiyalarni ishlab chiqarishga tatbiq etib kelmoqda. Men tayanchdagi tanantrada ilmiy rahbarim Shavkat Jahonovich bilan birgalikda Begomistan toychalar tayyorlash qurilmasining parametrlarini asoslash mavzusida ilmiy tadqiqot ishlarimizni olib bormoqdamiz. Hozirgi kunda biz bilamizki, respublikamizda sho'rlanish darajasining yuqoriligi tufayli hosildorlik keskin kamayib boryapti. Bu nafaqat respublikamizda va barcha O'rta Osiyoda Orol dengizi muammolari tufayli vujudga kelayotgan hamda takomillashib borayotgan muammolardan biridir. Buni yechimini topish hamda ilmiy tadqiqot ishlarimizni amaliyot bilan birlashtirish maqsadida bir nechta ishlar olib borildi. Jumladan, bugungi kunda ustozimiz rahbarligida fermer xo'jaliklari, dehqonlar bilan seminarlar tashkil qilindi hamda sohadagi mavjud muammolar o'rganildi. Hamda mening ilmiy ish mavzum doirasida maqsadli ishlar ketma-ketlik ishlab chiqildi. Bunda biogumusdan toychalar tayyorlab, ko'chatlarni yetishtirish texnologiyasini ishlab chiqish hamda biogumus toychalarini tayyorlaydigan qurilma ishlab chiqish maqsad qilib olindi. Ustozim rahbarliklarida hamda yo'l-yo'riqlarini inobatga olib, hozirgi kunda dastlabki ilmiy ish mavzum doirasida biogumusdan toychalar tayyorlash qurilmasining laboratoriya nusxasi ishlab chiqardik hamda tadqiqotimizni nazariy va amaliy tadqiqotlarda ishlashini tekshirib ko'rdik. Bunda biogumusdan toychalarni hosildorlikka ta'siri tuproq tarkibini yaxshilashda, gumus miqdorini bilan ta'minlanishi hamda hozirgi kunda keng qo'llaniladigan kimyoviy o'g'itlardan voz kechishda qanday ta'sir ko'rsatishi inobatga olinib, biogumus toychalarining shakli, o'lchamlari hamda geometrik sig'imi ishlab chiqildi. Asli ota kasbini tanlagan qahramonimiz bolaligidan akasidan o'rnak olib, kam bo'lmaganini payqaymiz. Akasining ortidan ergashib bitta institutda tahsil olgani, ortidan yana 5 ta ukasi ham akalarining izidan ketganligiga guvoh bo'lamiz. Biz oilamizga 9 farzandmiz. 9 farzanddan 7 farzand o'g'il, 2 ta qiz.
Ben buna Şavkatjon, en birinci farzandım bu ise benden keyin şu dünyaya gelgen. Hayatımız devamında asosan yonma yon ukam şu. Sababı bize gitme git katta bo'lganmiz. Qancha yoshligidan bu tirishqoq edi. Shunaqanki o'qishga tashna har bir darsni, har bir kitobni mutolaa qilgan vaqtga aka beri shunaymi deb bir-birimizga maslahat qilib mutolaa qilganmiz, dars qilganmiz. Shu xonadonga katta bo'lganmiz. Otamiz ajoyib suvchi edilar. Jamoa xo'jaligi ana shu nomer 1-chi brigada deymiz, eski nomi shu brigadaga armiyani bitirib kelganlardan to'g'ri pensiyaga chiqqanlaricha xizmat qilganlar xalqimizga. Bizaga to'g'ri tarbiyalanib berib, bizaga to'g'ri yo'llarni ko'rsatganlar. Mana shu ukalarimizdan 5-tasi oliygohlarni bitirgan. Ulardan bittasi Shavkatjon bo'lsa, mana Moskvaga kandidatlik dissertatsiyasini yo'qlaganga borib borganmiz otam bilan rahmatlik bilan. Undan keyin Toshkentga kelib irrigatsiya institutiga dars berib, u yerga doktorlik dissertatsiyasini yo'qlagan vaqtga birga bo'lganmiz. Men bu kamdan faxrlanaman. Hozir ham mana ishlab yuribdi Buxoroga, Buxoroy Sharifga ajoyib bir institut tashkil qilib, mana shu jonajon respublikamiz uchun, jonajon vatanimiz uchun, xalqimiz uchun xizmat qilib kelyapti. Bunga mana aytmoqchimanki, har bir kuni ma'muna maslahat qiladi. Olimning fikricha, bugun yoshlar ilm cho'qqilarini zabt etishda, albatta bundan yuqori natijalarga erishadi. Yangilik yaratishda, dunyoga yuz tutishda raqobatlasha oladigan mutaxassis kadrlar yetishib chiqishiga astoydil ishonadi. Ilmni mashaqqatini men o'zim boshimdan o'tkazganman. Shu juda yaxshi ko'rgan ustozim borlar, Oqil Mirzoqich, umrlari uzoq bo'lsin. 88-yilda men irrigatsiya institutini tugatishimdan oldin oldilarga chaqirdilar, bolam. Sen zo'r tugatding institutni. Qizil diplom olyapsan. Shu chuvalchanga bir alternativ top. Laboratoriyang bolalaringni yuribsizlar shu yerda dedilar. Men 5-chi kurs tugatadigan paytim ham bitta patentim bor edi studentligimdan o'sha hali 3-chi kursdan chiqqanimizda ko'rganmiz. Men Oqil Mirzoqichni shunchalik yaxshi ko'rishim. Mana shu kunda Dabasrevinni ishlarini qildik o'sha kishimdan. Qarang, 40 yil o'tgan. 40 yılda fakat ben organik dehqonchilik joriy qilib bildim. Bu mashaqqat emasmi? Olimlikda mashaqqat. Men o'tirgan yoshlarimga, talabalarimga shuni aytaman. Endi yaqindagina ustozimga aytdim, ustoz, biz organik o'g'itni ixtiro qildik. Endi patentlar bor. Bundan ortiq patentlarimiz bor, usullarimiz bor, lekin qarang, shunga 42 yil bo'lib qoldi. Shu hayot men shunga bag'ishladim ilmni. Hozir yoshlarga aytaman, juda katta imkoniyat. Muhtaram prezidentimizni shunchalik o'zbekona, chapona ishlarini ko'rib, biz olimlar agar uxlaydigan bo'lsak, bizni hech kim kechirmaydi. Yuqorida aytdim men. 3-chi renessansni poydevorini qo'ydilar. Prezident qo'ydilar. Faqat buni qurish qoldi. Qurish bizni yoshlar. 2023-yil Vengriya davlat obida universitetining faxriy professori unvonini olgan qahramonimiz umrining qariyb 45 yilini yangilik yaratishga, ortidan shogirdlar yetishtirib chiqarishga bag'ishlab kelmoqda. Bugun olimning oilasiga shogirdlar, hamkasb do'stlar havas bilan qarashadi. Ustoz turmush o'rtog'i Komila aya Ochilova bilan 3 o'g'il, 2 qizni voyaga yetkazib, oliy ma'lumotli bo'lishida hayotda o'z yo'lini topib ketishlarida yon atrofdagilarga da o'rnak bo'lib kelmoqda.